sizga aka, muborak bo'lsin. Rahmat akajon, rahmat. Omad, hammaga omad. Ko'rdim, ko'rib tomosha qilib o'tirgandim. Muxlisimizman. Chaqmoq chaqqanday bo'ldimi aka? Albatta, albatta, bittalardan ter olib ketyapti. Assalomu alaykum. Men Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanidan keldim. Milliy shou o'yinidan ikkita 21-turda ikkita bilet olgandim. Bittasida yutuq chiqdi. Mana Cobaltimiz chiqdi. O'zimizning nomimizga o'tkazib berishdi. Mana minglab obunachilarimizga mashinalar topshirib kelyapti. Menga ham nasib qilgan ekan mana shular safarida. Boshqa obunachilarimizga ham tilaymiz shuni. Yutingizlar, omad mana o'zimning nomimga o'tkazib berdi. Hammaga omad. Mana obunachilar, bu haqiqat ekan, va akamiz yutgan ekan, topshirildi. Tabriklayman. Biz ham o'zi o'ynab kelamiz hamisha. Yana ham o'ynaymiz, ya gaziga bosamiz. Bu haqiqat ekan, birdaniga o'tkazib beribdi. Aka, tabriklayman. Nasib qilsa yaxshi kunlarga. Rahmat. Milliy shou zo'r.